Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Men sizlarga hozir ajoyib joydan yer topib qo'ydim. Bu joyimiz Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumanining markazdagi Yoshlik mahallasida joylashgan. Bu ko'chamiz Yoshlik mahallasi Qo'rg'oncha bog'chasining orqa tomonida joylashgan. Bu tarafda aholi bor. Ko'cha ham tekis, chiroyli. Yaqinda asfalt bo'ladi, xudo xolasa. Xo'p, yerimiz 4 sotiqqa yaqin. Mana bu kiraverish joyida uy dahlizga betonni quyib qo'yishgan. Bemalol davom ettirishingiz mumkin. Mana bu tarafdan kirish joyi, shu tarafdan kirib, uyingizni juda ajoyib holatda qurib bitkazishingiz mumkin. Yerimiz unumdor, sho'r yoki toshliq emas, tekis joyda joylashgan, qadrlik yoki balampas emas. Va ko'cha teksangiz ham juda ham unumdor deyishyapti. Xo'p. Bu tarafta ham, mana bu tarafta ham, bu tarafta ham aholi bor. Ya'ni odamlar hozir yashayapti. Bu yerda suv bor, gaz linasi o'tgan ekan. Buni mahalla bilan birgalikda tortib, kelishib, ulab olishingiz mumkin. Aka, hozir bu yerimizda hujjatlarda muammosi yo'qmi? Muammosi yo'q, hamma yo'q joyida dokumentlar bor. Mahallada bog'cha joylashgan, maktabga yaqin. Markazga uncha uzoq bo'lmagan joyda joylashgan. Xo'p, yaqinda mahallamizda asfalt bo'ladi, gaz, suv, svetdan muammo bo'lmaydi, xudo xolisa. Farzandlar uchun bog'cha yaqin. Yaqin. Maktab ham yaqin. Yaqin. Gaz, suvdan muammosi yo'q. Bo'lmaydi. Aka, bu yerimiz sho'r, toshliq yoki qanaqadir nobob joy emasmi? Turpoqli, yaxshi serhosil joy bu yerda. Ha, hosildor, unumdor yer, ha. Aka, buni narxini qancha deyapsiz? 5000 dollar deymiz. 5000 dollar kami bor. Kam bor. Xudo xolasa, yo'lda qilib kelishtirib berasiz. Xudo xolasa. Bo'ldi aka, telefon raqamlarga qo'ng'iroq qilishadi. Xudo xolasa, kimga ma'qul bo'lsa, qo'ng'iroq qilishsa, kelishib olasiz. Bo'ldi, xudo xolasa kelishamiz.